Bir adam ben nimaga qarasam Alloh ko'raman deganda qishloqdagilar haydaymiz deyishgan ekan. Shunda to'xtaylar va aqlli odam ba aqllidi nimaga buni deyapsiz so'raganda aytgan ekanki men nimaga qarasam Allohning qudratini ko'raman degan ekan. Anorni ichini yorib ko'ring, uning ichida terib qo'yilgan upakovkasi, orasidagi pardasi. Bunga tan bermay nima biz? Mashinani skorga tan beramizmi biz? Bugun biz Allohni mahluqotlarini mo'jizaligini unutdik biz. Bugun mahluqotni maqtayapmiz, xoliqni unutib qo'ydik biz. Anza qovun dahshat, suv zo'r ekan, oshirin bo'lsa guruch qatdan keldi. Alloh Qur'onda falyanduril insanu ila ta'amihi din. U qatinga bir qara yeyayotgan narsalaringga deydi. Tafakkur qil, kallingni ishlat. Qayerdan keldi bu senga bu deydi. Bekorga yeyayotganda bismillah demagin deydi. Chunki Alloh bekorga aytdimaydi bu bismillah.